Assalomu alaykum barchaga. Hozir Telegramda yozishayotgan odamingizni profil rasmini o'zgartirib qo'yishni o'rgataman. Buning uchun mana kontakt yozilgan bunisiga bosamiz. 3 ta nuqta bor balandda, xuddi shuni bosamiz. Kontaktni tahrirlash. Shuni bosamiz. Buni pastroqda yozib qo'yibdi. O'ral uchun rasm belgilash. Ya'ni O'ral aka uchun rasm belgilaymiz. O'zimizga doim ko'rinadigan bo'ladi. Shuni bosamiz, plus belgisini. Va bu yerda rasmlar bor. O'zimiz uchun xohlagan rasmni, birga tushgan rasm bo'ladi, boshqa bo'ladi belgilaymiz. Shuni emoji belgilaymiz. Masalan, ko'rsatdim, mana pastda mana ko'k joyni bosamiz endi. Rasm qo'yilmoqda. Mana xuddi shunday rasm belgilab qo'ysak, o'zimiz uchun xohlagan rasmni qo'yishimiz yoki umuman rasm qo'ymaslik, rasmni ko'rsatmaslik imkonini qilsak bo'ladi. Xuddi shu tartibda bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa, videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Tayyor degan joyga bosamiz, bo'ldi. Rasm o'zgartirildi.